Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, Tabiiy nur korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan stol stullarimiz Jizzax filialimizga inshaalloh yetkazib berish jarayoni. Bu yerda stollar ikkitali bo'ladi, tepada va pastda. Tepadaginiki oynasi eng full variantda каленый bo'ladi, pastda ham qo'shimcha stoli bor. Pastdagi ham bemalol non, choy, qand, qurus, mayda juda mahsulot qo'yishingiz mumkin. Oddiy stol stullarimiz ham bor, lola fason, kreslo fason. Har qanday ranglarda O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz va подушка largacha bor. Bularimiz rangiga qarab narxi o'zgarmaydi. Мокрый deysizmi, коричневый deysizmi, hammasini narxi bir xil. O'zbekiston bo'yicha stulni o'zini olasizmi yoki stolni o'zini olasizmi, bitta komplekt olasizmi, barchasini yetkazib beramiz. Mahsulotlarimiz Tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan 91lik 899 29 93 nomerlarga telefon qilib, bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda yetkazib beramiz. O'tiradigan stullarimiz tagida kreslari bor, yana stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kib qolmaydi. Asosiy xuddi shu kres ushlaydi. Bizda har xillardan bor ish jarayonlari, inshaalloh ko'rib turibsiz. Turbalari bukilish jarayonlari va o'sha краска sepish jarayonlari, ya'ni порошковый краска sepish jarayonlari. Bu yerda esa mana sepilgan joyi, mana bunga to'qiladi. O'zbekiston bo'yicha bitta mahsulot olsangiz ham har qandayini yetkazib berilaveradi. Bularimiz lola fason, kreslo fasonlarimizni laminatlari mana, inshaalloh har xil ranglarda O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi bularni ham. Bularimiz mana порошковый краска sepish jarayonlari, mana oddiy temirga, ana ko'rib turibsiz, mana oddiy temir rangi ko'rinib turibdi. Xuddi mana shunday qilib sepamiz, mana inshaalloh sepib, xuddi mana shu ichkariga olib kiriladi mana shu xonaga va bu yerdan chiqqandan keyin xuddi mana shunday краска bo'lib chiqadi, ya'ni порошковый краска, yana xuddi mana shunday g'adir-budir bo'lib chiqadi. Yana bukilgan joylari ham заводской apparatda bukkanmiz, sindirmasdan orqaga suyanganingizda ham bularimiz sinib ketmaydi. Bu komplektlarimizni ham stulni o'zini olsangiz ham yoki stolni o'zini olsangiz ham manzilingizgacha yetkazib beramiz. Inshaalloh buyurtma beraverasizlar. Bular hollari inshaalloh mana. Bunimiz shu rotanda stulniki, xuddi mana shunday краска sepilgan, mana xuddi mana shunga ishchilarimiz to'qiydi. Bularimiz mana tagliklari, ya'ni stulga qo'yamiz buni. Stulga qo'yilgan bu orqaliqlari. Bular ham xudo xohlasa mana shu Isuzuyimizga, katta Isuzu ko'rib turibsiz mana. Xuddi mana shu katta Isuzuga yuklab Jizzax filialimizga jo'nab ketyapti. Bularimizni ham O'zbekiston bo'yicha manzilingizgacha yetkazib beramiz. Kreslo fasonlarimizdan mana inshaalloh yetkazib beriladi. Har qanday stulimizni bukilgan joyida заводской apparatda bukkanmiz, sindirmasdan orqaga suyanganingizda sinib ketmaydi. Mana серый shagram. Hammasiga inshaalloh garantiya beriladi. Bularimiz mana ko'rib turibsiz, xudo xohlasa канточка da сварка qilganmiz. Oddiy сварка emas. Turba mabodo sinsa sinadiki, lekin канточка dan ajrab ketmaydi. 100% garantiya beriladi. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'yicha hamma mahsulotlarimizni bitta komplekt olsangiz ham yoki stul yoki stolni o'zini olsangiz ham yetkazib berilaveradi. Xudo xohlasa, 91lik 899 29 93 nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berilaveradi.